Assalomu alaykum. Bu yana 23 aprel. Xudo xohlasa, yana дробилка lari bor degan. To'rt pichoq дробилка lari. Yana bunda yana qorankal дробилка lar. To'rt pichoq дробилка lari, yana uni yana avtomat ham qo'yib berib turibmiz. Qo'shib ajratadi. Yana провода larni ham qo'yib, tayyorlab berib turibmiz. Yana. Mana bu varankal дробилка ning ichi bu yana. Ikki qat bo'ladi lekin bu yana, ikki qat. Dishlari. Mana buni yana dorsapaklari ham bor. Mana dorsapak. Bular bonusini ketib turibdi. Mana dorsapaki uji damir, keyin поршень ham damir bo'ladi. Kimga kerak bo'ladi bo'lsa, pastda telefon nomerlari qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Bizlarda доставка xizmati mavjud.